Bo'lib o'tgan ma'rifat soati darsi avvalida shaxsiy tarkib tomonidan davlatimiz madhiyasi yangradi. Shundan so'ng Andijon davlat universiteti filologiya fakulteti o'zbek adabiyotshunosligi kafedrasi doktoranti Akromjon Xudoyberdiyevning o'zbekning turkman shoiri mavzusidagi ma'ruzasi tinglandi. Unda turkman shoiri Maxtumquliyning hayot va ijodi, she'rlaridagi inson va borliq, go'zal insoniy fazilatlar va odob-axloqqa oid she'rlari diniy qadriyatlarimiz hamda tasavvufiy qarashlar bilan yo'g'rilgani, uning ijodida vatanga muhabbat g'oyalari alohida o'rin egallashi bo'yicha ma'lumotlar taqdim qilindi. Shuningdek, tashkiliy boshqarma mas'ul xodimi mayor Saydullaxo'ja Nazirov tomonidan bugungi kunda o'tkazilib, tasdiqlangan xizmat tekshiruvlari xulosalarining natijalari hamda ularning huquqiy ahamiyati haqida shaxsiy tarkibga atroflicha tushuntirilib, zarur ma'lumotlar berildi. Bundan tashqari, tashkiliy boshqarma boshlig'ining o'rinbosari mayor Avazbek Jabborov tomonidan esa Ichki ishlar vazirligi hamda boshqarma boshlig'i tomonidan sohaviy xizmatlarga yuborilayotgan ko'rsatma, topshiriq va hujjatlar ijrosini o'z vaqtida sifatli ta'minlash, bu borada ijro intizomiga qat'iy amal qilish lozimligi haqida tegishli axborot yetkazildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov so'z olib, joriy yilning 18-aprel kungi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining kengaytirilgan videoselektor yig'ilishida berilgan topshiriqlar shaxsiy tarkibga o'qib eshittirilib, xodimlar o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy amal qilish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarni yanada jadallashtirish yuzasidan topshiriqlar berildi. Shu bilan birga Ichki ishlar vazirligi Dinamo jismoniy tarbiya va sport jamiyati Andijon viloyati kengashining taqvimiy rejasiga asosan huquqni muhofaza qiluvchi organlar o'rtasida o'tkazilgan futbol musobaqasida g'oliblikni qo'lga kiritgan Ichki ishlar boshqarmasi terma jamoasi hamda 13-19 aprel kunlari Jizzax viloyatida sportning karate VKF turi bo'yicha bo'lib o'tgan O'zbekiston Kubogida 68 kg vaznda chempionlikni qo'lga kiritgan Mohlar Royim Hakimjonovalar munosib taqdirlandilar. Ma'rifat soati so'ngida boshqarma boshlig'ining tegishli buyrug'i bilan yangi lavozimga tayinlangan bir guruh xodimlar shaxsiy tarkibga tanishtirilib, xodimlar e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahliliy ko'rsatuvi namoyish etildi.